Hale, hale, hale. Assalomu alaykum, hurmatli qimmatlilar. BCTUS kanaliga xush kelibsiz. Hozir mana sizlarga CLS 63 ni yurgizib qo'yibdi. Ovozni qaranglar. Agar sal gaz bersa qochib ketasiz bu yerdan. IMG umuman samolyot deb bu mashinalar. Hamma narsa bor, komfortli, xo'p deysizmi, boshqa deysizmi? Mana Biturbo V8. Prosta kayfiyatni ko'tarish uchun bu. Kelinglar, narxi bilan tanishamiz. 2011-yil 151 ming yurgan 505 litr. Haydab ko'rsatdi o'zgina. Qale, qale, qale. Va juda emotsionalni mashina. Gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, keyingi mashina BMW yoki BMW 4-seriya. Mana unaqa vohima ko'rinadigan. Rangi ham bir o'ziga xos. Pastida spoilerlarni ko'rib turibsizlar. Qo'shimcha LED chiroqlar. Ha, bu mashinalar Continental balonda yurar ekan. 19-li. Clearance juda past, lekin O'zbekistonda bu tagi tegib qoladi. Beamer. Orqasida mana unaqa ko'rinadi, plastikli. Lekin juda ugli plastik deyiladi. Karbon juda qimmat turadi. Mashinaning ichkarisi kojalarini ko'ryapsizlar. Qip-qizil. 2 kishiga zo'r, lekin 4 kishiga emas. Lyuk. Kim shu mashinani havas qilgan bo'lsa, iloyim olsin. Vay bu ichkarisidan mana o'tirsam hozir lipstoklar. Bu juda ham mana unaqa oyoqlarini turishi yotib olib haydar ekanda buni odam. To'g'ri hayda bo'lmasa ekan buni. Juda ixcham zo'r monitorlar. Albatta kalati yo'q buni. Qachondir qo'lga tegsin iloyim bu testga. Vay bu rullarni qulayligini qarang. Mazam o'shni ekan lekin. Regulirovkalari ishlaydi, hamma yo'g'i. Mashina gapsiz bo'lishi mumkin emas. Harman kardon ishlatilgan bularda. Lyuk ochiladigan. Zo'r. Cruise control bularda chap tomonda, o'ng tomonda multimedia. Palasalarni o'qiydi. Mashinalar kojasi, rulni ushlasangiz, vay. İloyim hamaga shunaqa inomarkalarni olib borib O'zbekistonda haydash nasib qilsin. Hammamiz ochmiz bunaqa inomarkalarga. Vay. Narxi bilan tanishamiz. 2017-yil chiqarilgan, 42 ming yurgan, 35 million won, 32 ming dollarlar bo'lsa kerak. Bu chista drive, bu faqat emotsiya uchun. Faqat emotsiya uchun shanba yakshanbaga olib haydaysiz buni. Mana hammani garajda shunaqa mashinada bo'lsin. BMW M3 E92 kuzov. Endi bu mashinaga nima desam bo'ladi. Agar buni olsanglar, Toshkentda ham haydab yursanglar, 95% hamma mashinani svetoforda majag'ini chiqaradi bu. V8 4 litr obyomi, atmosferli motor. Mana unaqa joylari sport deb ko'rib turibsizlar. Mana juda shirokki krilolarni ko'rsanglar, vobshem vohima. Albatta bu mashinalar benzinni ham rosa ichadi. 20 litr erkin ichadi. Hech qanaqa zo'r qishsiz. Mana unaqa 4 tali glyushitrlar, hammasi ishlaydi, bunaqa fake emas. Mana M3. Mana BMW. Albatta nasib qilsin shu obzorga. Vobshe zo'r bo'lardi. Keyingi mashinamiz Volkswagen. Kimga qiziq bo'lsa, juda bir qizlarga mos mashina deb o'ylayman. Rangi ham, o'zi ham, turishi ham g'irt qizlar uchun. Hattoki mana ko'kartirib qo'ygan oynalarni ko'rib turibsizlar. Old tomoni ham shunaqa. 100% ichkarisini ko'rib ham bo'lmaydi, narxini ham ko'rib bo'lmaydi. Buni zavat qilish uchun mana shu tepadagi kalitni bunday qilib vum burasanglar, zavat bo'ladi. Albatta hazil. Vobshe
Kayfiyatınızı kotararken. Kengi moşnamız Mercedes-Benz. Kim versin havas kısa? Bana bu moşnaga mani hurmatim juda ham baland. Mercedes AMG yoki AMG 45. A45 sam to'g'ri bo'ladi. Hatchbackcha sportivni formatik mana turbina. Turbinasi bor. Bunda mana unaqa orqa tomondan ko'rinishi, spoilerlari, vobshe sport kichik lekin netlari plastmassa lekin. Moshinada 4 ta glyushiter bor. Hozir ko'ramiz narxini. 34 million 500 ming ekan. Keyingisi mana yozib qo'yibdi. 45 mana Mercedes ovozi. AMG mana shunaqa deyiladi mana. Eshitdinglar? Ketishini qarang. Ketib qoldi. Endi biz o'zimizga qaytamiz mana. A45 AMG 50 ming yurgan 2016-yil. Moshina zo'r. Endi bular faqat hayda deydi, shu benzinni qo'yib hayda urasiz. Mana keyingi moshinamiz Hyundai ga tegishli Genesis. Mana shunaqa ko'rinadigan bular emasmi? Bu obzorga yaqinda keladi, YouTube'da ko'rasizlar, xudo xolasa balki kelasi haftadir. O'sha kunlarda deyilgan. Mercedes S-klassni segmentida chiqarilgan mashina. Bunda ham zamonaviy qurilmalarni hamma yo'g'i mavjud. Juda mana unaqa 5 litrli avion bu ham. 4 ta balon tortadi mana. H-Track deb yozib qo'ygan bo'lsa, 4 ta balon tortadi degan. Genesis EQ900. Buni eski nomi EQS bo'lgan. EQS bo'lgan o'shandan bular Genesis chiqargan 2015-yildan beri. Keyinchalik ichkarisiga kirib albatta men sizlarga ko'rsataman buni ham. Moshina chiroyli, rosa chiroyli. Keyingi moshina Mini Cooper. Aha, Mini Cooper. Kichkinagina, lekin o'zini muxlislariga ega. Bu vaqtda kinolar ham olingan, reklama qilib. Mana Mini Cooper. Qani ochish uchun birinchi mana ko'rib turganingizdek buni bosish kerak bo'ladi ichkaridan. Keyin ochiladi. Noqlay. Lekin bo'ladi. Ochiq ekan. Sidjenlar kojali. Kojani ham sifatlisi. Avtomat. Spidometrlar g'irt mana unaqa. Bu yerda taxometr, ayta spidometr 260 gacha. Multirul emas, oddiy rul. Ha, mashinada mana lyuk bor, hamma narsa bor. Ko'p joylari mexanikski ekan. Yili qancha? 2011-yil ekan. Avstriyada chiqqan ekan bu. Rosa bir ixcham mashina. Kichikroq lekin. Keyingi mashinamiz Kia Picanto. Ko'rib turibsizlar. Buni men obzorga aytib qo'yganman. To'g'ri yozib qo'yganman. Nasib qilsa keladi yaqinda. Polni obzor qilamiz. Ko'rinishi mana. Bu mashina shahar uchun sal agressivni qolsa, o'g'il bolalar uchun sal bunayroq qolsa, qizlar uchun ham juda zo'r tushadi bu. Bu yerda ham haydab yurishadi, Koreyada ham. Rosa mashina zo'r, Kia Picantoni. Haqiqiy muxlisman desam ham bo'ladi. Oddiy komplektatsiyasi, komfortni xod bor. Yopiq ekan lekin. Mana unaqa ko'rinadi. Kamera bor, qaranglar. Partroniklar bor. Antenna bu yerda komfortni xod. Faralar, to'g'ri oddiy faralar, lekin yaxshi komplektatsiyasi bo'lsa bo'ladi. Keyin mana 2017-yil ekan 7 million 900 ming 57 ming yurgan avtomat bu. Bu mashinani obyomi 1 litr ham chiqmaydi. 998 mashina atrofida mana yozib qo'yibdi 2017-yil. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas, monitorlari bor. Azizlar, keyingi mashinamiz bu ham Hyundai ga tegishli Avante hisoblanadi 2015-yil atrofi. Mana ko'rasizlar mashinani. Ozgina LED bor, xenon oddiy faralardan oldi. Bu mashina juda chaqqon, juda shustri mashina hisoblanadi. Bu Lacetti'larga razmeri to'g'ri keladi, lekin ularga qaraganda gabaritlarini unaqa aerodinamik xususiyatlarini oshirish uchun mashina sal pachaqroq qilib chiqarilgan. Lekin mashinani qo'zg'alishi, mashinani haydalishi, manevrligi Lacetti'dan ancha farq qiladi bu. Juda chaqqon. Agar kimda shunaqa imkoniyat bo'lsa,
albatta olishi kerak. Lasetti olgandan buni olgan menimcha yaxshiroq. Chunki bu ancha muncha buzilmaydi ham. Hozir ko'rsataman sizlarga. 8 million 990 ming. Bu gidete 7,5 ming dollarlarga olsa bo'ladi 2014 yil 1.6 motor. Mashinani tortishi vohima tortadi, zo'r. O'zini yilida vabshe zo'r bo'lgan. Sidjanlari isiydigan ABS ko'p aliglari bor. BMW yana bitta. Bu Jeepcha, hali kichikroq, Captiva'larga qaraganda kichik BMW X4. Mana hozir ko'rsataman sizlarga yondan X-Drive ekan. Bu degani 4 ta balon tortadi degani. Yana hozir orqa tomondan ko'rsataman sizlarga. Mana unaq ko'rinishga ega. Yoki mana unaq ko'rinadi. Bu X6 ga o'xshatib chiqarilgan. Agar X3 bo'lganda u X5 ga o'xshatib chiqarilgan bo'lardi. Narxini katta qilib yozib qo'yibdi. Mana yetta ko'rib turgan bo'lsanglar 36 million 500 ming. 33 larga beradi, 33 ming dollarlarga bemalol. Mana ko'rsanglar bo'ladi, X4 BMW X-Drive dizel 2 litrli 70 ming yurgan. 2016 yilgi. Bunda ham hamma sensorlar bor. Olib haydasa bo'ladi, lekin men uncha pulim bo'lganda boshqa mashinalarni qarardim. Sizlar keyingi mashinamiz Spark. Spark biz uchun 2021 bo'ladi, xudo xolasa. Bu yerda 2017 yil, 2016 yil. Ana shunaqa Spark yondan ko'rinishi. Ko'rib turibsizlar, bu morning'ga hali yet olmaydi umuman. Morning oldda turibdi. Sal balandroq, clearance ham balandunda. Mashinada komfortni xod bor. Ko'rinishi mana shunaqa. Lekin pastroq ko'rinadi oldi qismi. Menimcha Spark bir bundan oldi chiroyliroq. Orqasidan o'zi ko'rsataman sizlarga. Ko'rgan bo'lsanglar kerak baribir. Mana. Sal agressivni qilgan C-Tech LT Spark. Xuddi mana shunaqa joyidan mana hozir sizlarga ko'rsatganimda morningni ham ko'rsataman. U yoqda turibdi. Morning chiroyli. Komforti xod bor. Agar ochiq bo'lsa kiramiz. Yopiq. Mashinada mana 2017 yil mashina ishlab chiqarilgan yil 2017 ga yurar ekan. Mashina 2016 yil chiqarilgan 2017 model 88 ming yurgan, pashti bir abyom. Narx yo'q. Narx ko'rsatgan bo'lish kerak edi, yo'q. Lekin hozircha qimmat bular.